O'zbekiston MMA vitse-prezidenti Murod Ahantorayev vafot etgan yo'l-transport hodisasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. 4% miqdorda pul berishini talab qilishadi va oldindan 30 ming AQSh dollar so'rashadi. Mirbolayev Oybek Alijonovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Haydovchi yoki yo'lovchining arzimagan xatolikka yo'l qo'yishi ortidan kimdir hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Ortida qolgan O'zbekiston MMA vitse-prezidenti Murod Ahantorayev vafot etgan yo'l-transport hodisasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda Qalampir.uz manbasi xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, holat bo'yicha Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Murod Ahantorayev boshqaruvdagi BMW X5 avtomobili bilan to'qnashuv sodir etgan Lacetti avtomobili haydovchisi AU guvoh sifatida tergovga jalb etilgan. Eslatib o'tamiz, Osiyo ayig'i nomi bilan tanilgan MMA jangchisi O'zbekiston MMA vitse-prezidenti Murod Ahantorayev ishtirokidagi yo'l transport hodisasi joriy yilning 19 iyul kuni soat 11:30 Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani hududidan o'tuvchi 4R12 avtomobil yo'lining 68 kilometrida sodir bo'lgan. Bir yo'nalishda harakatlanib ketayotgan Lacetti hamda BMW X5 rusumli avtomobillar ishtirokidagi to'qnashuvda BMW X5 rusumli avtomobil yo'ldan chiqib ketib, ag'darilib ketgan. Oqibatda BMW X5 rusumli avtomobil haydovchisi 1987 yilda tug'ilgan Murod Ahantorayev voqea joyida vafot etgan va ushbu avtomobil yo'lovchisi Jasur Anarbayev tan jarohati bilan shifoxonaga olib ketilgan. Lacetti haydovchisi tan jarohati olmagan. Bu yo'l transport hodisasida jinoyat borligi sababli jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov jarayonidan boxabar bo'lishni xohlasangiz, bizni kanalimizni kuzatishda davom eting. Sohsado futbol hayti munosabat bilan o'zgi chegirmalarini e'lon qiladi. Alhamdulillah, o'zi uchirgan futbolkalar elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun Sohsado mahsulotlarini sotsiqol o'tiradigan minoksidil, simirtiradigan aminokislotalar, proteinlar, o'qarga sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastlabki 1 soat ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kun ichida dastlabki qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlariga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ular so'ralgan pulni olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Dastlabki surishtiruv harakatlari davomida mazkur shaxslar Mudofaa vazirligining umumiy qiymati 110 milliard so'mni tashkil etuvchi boshqa qurilish obyektlarini surxondaryolik ikki mijozga olib berishni rejalashtirganliklari ham ma'lum bo'ldi. Toshkent viloyatida kuzatilgan yana bir shunga o'xshash holatda esa 1973 yil Farg'ona viloyatida tug'ilgan shaxs va 1978 yil Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan fuqaro Chinoz tumanidagi xususiy uy-joy mulkdorlarining shirkatlaridan birining rahbari bo'lib ishlovchi 1975 yilda tug'ilgan ayol hamda muqaddam xususiy uy-joy mulkdorlarining shirkatlari tizimida faoliyat yuritgan 1972 yilda tug'ilgan ayol bilan kelishgan holda qurilish firmasi vakiliga ushbu hududdagi ko'p qavatli uylar umumiy qiymati 5 milliard so'mlik qurilish montaj ishlarini olib berish evaziga undan 25 ming AQSh dollar talab qilishadi. O'tkazilgan tezkor tadbirda ular avans sifatida 10 ming AQSh dollari olgan vaqtlarda ushlandi. Toshkent viloyatida yashovchi muqaddam ichki ishlar idoralarida ishlagan shaxs jinoiy sherigi bilan kelishgan holda o'zganing ishonchiga kirib, uning pul mablag'ini o'zlashtirishni reja qiladi. U ichki ishlar organlaridagi mansabdor tanishlar orqali Toshkent shahrida yashovchi fuqaroni Ichki ishlar vazirligi akademiyasi qoshidagi serjantlar tayyorlash maktabiga o'qishga kirtib qo'yish evaziga 13 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departamentning shahar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgarlar so'ralgan puldan 6 ming AQSh dollarini olgan vaqtlarda ushlandi.
Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro har bir oila tadbirkor dasturi doirasida avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasini tashkil qilish maqsadida 240 million so'm kredit olish uchun Agrobankning tuman filialiga murojaat qiladi. Biroq bank xodimlari turli vajlar bilan unga kredit ajratishni kechiktirib keladi. Davlat xavfsizlik xizmati va departamentning hududiy boshqarmalari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Agrobankning Sardoba tuman filiali ish o'rganuvchisi ushbu kreditni olib berish evaziga 24 million so'm talab qilib, shundan 2000 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda aniqlangan barcha holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Jamiyatda qonun ustuvor hamda jinoyatga javobgarlik muqarrar bo'lsagina farovon hayot va rivojlanish bo'ladi. Aksincha bo'lganda esa fuqarolarni tinchligiga putur yetib, har qanday sohada o'sish va yuksalish to'xtalib qoladi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan har oy yakuni bo'yicha fuqarolarimizga profilaktik ogohlantiruv murojaat qilib borish amaliyotining yo'lga qo'yilishidan ham aynan ko'zlangan maqsad hamyurtlarimizni ogohlikka chorlash, turli ko'rinishdagi jinoyat va huquqbuzarliklar haqida boxabar qilish borishdan iboratdir. Joriy yilning iyun oyi davomida ham Farg'ona viloyatida jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurashish, uni oldini olish, jinoyatdan jabrlangan shaxslarning huquqlarini tiklash, yetkazilgan zararlarni o'rnini qoplashga qaratilgan bir qator samarali ishlar amalga oshirildi. O'tgan oy yakuni bo'yicha kriminogen vaziyat quyidagicha ko'rinish kasb etdi. Ya'ni iyun oyi davomida jami qayd etilgan umumiy jinoyatlar 1829 tani tashkil etib, shundan 813 tasi hisobot oyida, 1016 tasi esa o'tgan davrda sodir etilib, iyun oyida aniqlanib, o'rnatilgan tartibda hisobga qo'yilganlarni tashkil etgan. Shundan sodir etilgan, ya'ni tayyorlanayotgan, suiqasd qilingan yoxud tamomlangan jinoyat haqidagi ariza va xabarlar asosida ro'yxatga olingan o'g'irlik, firibgarlik, talonchilik va shu kabi boshqa jinoyatlar 1455 tani tashkil etgan bo'lsa, profilaktik tadbirlar, tergov qadar tekshiruv, tezkor qidiruv faoliyati va tergov harakatlarini o'tkazish davomida huquqni muhofaza qiluvchi organlarning tashabbusi yoki kuch va vositalar bilan aniqlangan, ya'ni qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona saqlash, odam savdosi, valyuta qimmatliklarini qonunga xilof ravishda olish yoki o'tkazish, qurol, o'q-dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalariga qonunga xilof ravishda egalik qilish kabi jinoyatlar 374 tani tashkil qilgan. Fuqarolarimizning ehtiyotsizligi oqibatida sodir etilgan, ya'ni transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish kabi jinoyatlar 148 tani tergov bo'limlari tomonidan dastlabki tergov davomida qo'shimcha aniqlangan, ya'ni voyaga yetmagan shaxslarni g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlarga jalb qilish va shu kabi boshqa jinoyatlar 233 tani tashkil etmoqda. Ushbu davrda qayd etilgan jinoyatlarning salmoqli qismini, ya'ni 432 tasini firibgarlik jinoyati tashkil etgan. O'tgan galgi murojaatlarimizda ham bot-bot takrorlaganimizdek, firibgarlar sodda, ishonuvchan va huquqiy bilimi yetarli bo'lmagan fuqarolarga avtomashina olib berish, uy joy va yer oldi sotishi, ishga kiritib qo'yish kabi vajlar bilan ularning moddiy qiymatliklarini qo'lga kiritmoqdalar. Lekin hamon firibgarlik jinoyatlarining sodir etilishiga jabrlanuvchilarning ishonuvchanligi, o'zi tanimagan begona shaxslarning aldoviga uchib, unga katta miqdordagi pullarni yoki boshqa qimmatbaho buyumlarni ishonib topshirib qo'yishlari sabab bo'lmoqda. Deylik, ayrim kimsalar fuqarolarning uy joy olishga ehtiyoji borligini bilib, ularning bir necha yillab yiqqan halol pullarini firibgarlik yo'li bilan o'zlashtirishdan qo'rqmaydilar. Jabrlanuvchilarga u xohlagan joydan, xohlagan narxda uy-joy olib berishini va'da qilib, aldab ushbu pullarni o'z ehtiyojlariga sarflab yuborayotganliklari ham sir emas. Firibgarlarning pishiqchilik mavsumida ham ishlari yurishib qoladi. Poliz va sabzavot mahsulotlarini sizdan sotib olib, pulini olib kelib berish haqidagi yolg'on va'dalar berishi mumkin. Natijada hech qanday notarial hujjatlarsiz amalga oshirilgan savdo munosabatlari ortidan firibgarlar tuzog'iga ilinib qolasiz. Qolaversa, firibgarlar oliy ta'lim muassasalarida tanishlari bor ekanligi haqida gapirib, sizni yoki yaqinlaringizni ma'lum miqdordagi pul evaziga o'qishga kiritib qo'yishga ham va'da beradi. Bunday noqonuniy ishlar ortida ham firibgarlar turganligini unutmang va aslo unday ishga rozilik bildirmang. Hattoki oddiy uyali telefon apparatidan foydalanib olish uchun so'rab olib, qaytarib bermaydigan firibgarlar ham bor. Jumladan, Dang'ara tumanida 4-iyun kuni voyaga yetmagan shaxs Katta Turk qishlog'ida joylashgan oziq-ovqat savdo do'koni yonida boshqa bir voyaga yetmagan shaxsning ishonchiga kirib, narxi 2 million so'mlik uyali telefon apparatidan vaqtincha foydalanib
so'ng qaytarib berishini aytib olib, aldov yo'li bilan qo'lga kiritilgan telefon apparatini qaytarib bermagan. Marg'ilon shahrida esa yana bir shaxs Baxtiyorlik ko'chasida yashovchi fuqaroning ishonchiga kirib, undan umumiy narxi 103 million so'mlik qurilish mahsulotlarini sotib olishga kelishib, qurilish mollarini olib ketib, pullarini 10 kun muddatda berishini aytib bergan va'dasini bajarmasdan aldov yo'li bilan qo'lga kiritilgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlariga ishlatib yuborgan. Yuqoridagi holatlar yuzasidan ayblanuvchilarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Mazkur holatlarni inobatga olib, fuqarolarimizdan firibgarlar tuzog'iga ilinmasliklari uchun o'z haq-huquqlarini himoya qilishini, o'z mulkini begona shaxslar qo'liga ishonib topshirmasliklarini, har qanday oldi-berdi munosabatlarini notarial tartibda rasmiylashtirishlarini yana bir bor so'rab qolamiz. Oilalar tinchligi, farovonligi va moddiy ahvoliga zarar yetkazuvchi jinoyatlardan yana biri o'g'irlik, ya'ni o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish jinoyatidir. Fuqarolarimizdan bozorlar, ko'chalar va savdo shoxobchalarida yurgan vaqtida yonidagi buyumlarni ehtiyot qilishlarini, hayvonlar, velosipedlar va boshqa mulklarni yashash xonadonlari va ochiq maydonlarda qoldirmasliklari haqida ogohlantirib borishimizga qaramay, hamon xonadon va savdo shoxobchalarida, jamoat joylarida o'g'irlik jinoyatini sodir etilishiga fuqarolar tomonidan imkoniyat yaratib berilmoqda. Viloyatimizda o'tgan iyun oyining o'zida 467 ta o'g'irlik jinoyati sodir etildi. O'g'irlik jinoyati sutkalik vaqt oralig'i bo'yicha taqsimlanganda eng ko'p holatlarda tungi soat 24:00 dan kunduzgi soat 12:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida sodir etilganligini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, xonadon va savdo shoxobchalari egalarining tungi paytlarda o'z mulklarini qarovsiz qoldirishlari o'g'irlik jinoyatining sodir etilishiga qulay imkoniyat yaratmoqda. Hattoki ayrim haydovchilar o'z avtomobillarini ochiq va qarovsiz qoldirishlari oqibatida uning salonida bo'lgan moddiy qiymatliklarni o'g'irlatib qo'yayotganligi ham haqiqat. Misol uchun joriy yilning 4-iyun kuni noma'lum shaxs soat 22:30larda Farg'ona shahar Mavrovnahr ko'chasida qarovsiz qoldirilgan ayol kishiga tegishli Spark rusumli avtomashina salonidan narxi 6,5 million so'mlik uyali telefon apparatini yashirin ravishda o'g'irlab ketgan. E'tibor bering, yuqoridagi 467 ta o'g'irlik jinoyatining 210 tasida bevosita telefon apparatlari, 20 tasida qarovsiz qoldirilgan velosipedlar, 237 ta holatda esa boshqa narsa buyumlar o'g'irlab ketilgan. O'zbekiston tumani Ovchi mahalla fuqarolar yig'ini hududida sodir etilgan o'g'irlik jinoyatida esa noma'lum shaxs xonadonga devor oshish yo'li bilan g'ayriqonuniy ravishda kirib, xonadon sohibasiga tegishli bo'lgan narxi 1 million so'mlik televizor hamda narxi 3 million so'mlik tilla taqinchoqlarni yashirin ravishda o'g'irlab ketgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida yuqoridagi jinoyatlarni sodir etgan shaxslar aniqlanib, Jinoyat kodeksining 169-moddasi tegishli bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shunday ekan, fuqarolarimizdan bozorlar, ko'chalar va savdo shoxobchalarida yurgan vaqtlarda yonidagi buyumlarini ehtiyot qilishlarini, hayvonlar, velosipedlar va boshqa mulklarni yashash xonadonlari va ochiq maydonlarda qoldirmasliklarini so'rab qolamiz. Giyohvand moddalarning inson salomatligi va taqdiriga salbiy ta'sirini ko'pchiligimiz anglab yetganmiz, biroq ayrimlarga buning ahamiyati yo'qdek. Viloyatimizda iyun oyida giyohvand moddalar bilan bog'liq 149 ta jinoyatlar aniqlangan. Eng achinarlisi, jinoyatga javobgarlikning muqarrarligi ortidan ushbu jinoyatga qo'l urgan shaxslar uzoq muddatlarga ozodlikdan mahrum etiladilar. Natijada ortda qolayotgan farzandlar va yaqinlar uchun ayriliq, o'z yaqini qilmishidan uyalish kabi ruhiy istiroblar qoladi xolos. Misol uchun, Marg'ilon shahrida istiqomat qiluvchi Hamidov Akramjon Ikromjonovich muqaddam 4 marotaba ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazoni o'tab chiqqan bo'lishiga qaramay, bu gal u giyohvandlik vositalarini qonunga xilof ravishda o'tkazib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etgan. Ya'ni u 2021-yilning 8-fevral kuni Marg'ilon shahar Ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan nazorat xarid tadbiri davomida maxsus xaridorga gashish giyohvandlik vositasini 300 ming so'mga sotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hamidov Akramjon Ikromjonovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Farg'ona viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiyasining ochiq sud majlisida Hamidov Akramjon Ikromjonovichning qilmishi tergov va sudda to'plangan dalillar asosida qaytadan ko'rib chiqilib,
5 yil ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq tayinlangan jazo o'zgarishsiz qoldirildi. Yana bir misol. 2021-yil 16-yanvar kuni Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Jinoyat qidiruv boshqarmasi va Farg'ona tumani Ichki ishlar bo'limi Jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan nazorat xarid tadbiri davomida Farg'ona tumani Beruniy mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Mirbolayev Oybek Alijonovich tumanning Yangi asr mahalla fuqarolar yig'ini hududida maxsus xaridorga 12 million so'm evaziga gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olinib, undan 12 million so'm pullar daliliy ashyo tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Mirbolayev Oybek Alijonovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Joriy yilning 7-may kuni jinoyat ishlari bo'yicha So'x tuman sudi ochiq sud majlisida Oybek Mirbolayev qilmishini tergov va sudda to'plangan hujjatlar asosida ko'rib chiqdi hamda Mirbolayev Oybek Alijonovichga nisbatan 8 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Olimlarning tahlillariga ko'ra, giyohvandlik moddalarini iste'mol qiluvchi oilalarda tug'ilgan bolalarning 90% nogiron bo'lib tug'ilishi mumkin ekan. Yana shuni aytish lozimki, giyohvandlarning aksariyati o'pka raki, asab, bo'g'ma kasalliklar bilan og'riydi. Biz yuqorida nomlarini tilga olgan shaxslar ham mana shunday jamiyatimizdagi nuqsonlarning ko'payishiga sababchi bo'lishlari mumkin-ku. Shuningdek, viloyatimizda o'tgan iyun oyining o'zida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185 prim 2-moddasida nazarda tutilgan, ya'ni sovuq qurolni yoki sovuq qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ashyolarni olib yurish bilan bog'liq 175 ta holat aniqlangan. Ko'pgina tan jarohati yetkazish bilan bog'liq og'ir turdagi jinoyatlarning asosini sovuq qurol ishlatib sodir etilgan jinoyatlar tashkil qilishini hisobga olsak, masala yanada oydinlashadi. Shu maqsadda fuqarolarimizdan, ayniqsa ota-onalardan farzandlarining yurish-turishiga, yonida olib yurgan buyumlarga sinchkov bo'lishlariga, sovuq qurol olib yurganlik uchun javobgarlik belgilaganligiga alohida e'tibor qaratib, farzand tarbiyasiga mas'ul ekanliklarini unutmasliklarini so'rab qolardik. Quyidagi raqamlar ham sizni befarq qoldirmasligi kerak. Jumladan, fuqarolarimizning ehtiyotsizligi oqibatida sodir etilgan 148 ta jinoyatlarning 146-tasi yo'l transport hodisasi oqibatida fuqarolarga turli darajadagi tan jarohati olishiga sabab bo'lgan bo'lsa, afsuski 20 ta holatda o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilgan. E'tibor bering, har bir yo'l transport hodisasi ortida inson taqdiri yotibdi. Haydovchi yoki yo'lovchining arzimagan xatolikka yo'l qo'yishi ortidan kimdir hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Ortida qolgan yaqinlar, farzandlar uchun esa og'ir judolik olib keluvchi fojialar yuqorida aytilgandek, yo'l qoidalariga bepisand munosabat ortidan ko'z ochib yumguncha sodir bo'ladi. Oqibatda xato qilgan inson bir umr vijdon azobida o'tishga majbur bo'ladi. Yo'l transport hodisalari asosan kunduzgi qatnov soni oshgan paytlarga to'g'ri keladi. Yo'llarda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining salmoqli qismini svetofor ishorasi va belgilangan tezlikka amal qilmaslik, quvib o'tish qoidasini buzish, harakat vaqtida uyali telefon apparatidan foydalanish, himoya kamaridan foydalanmaslik va boshqa qoidabuzarliklar tashkil qilmoqda. Natijada o'nglab bo'lmas fojiali holatlar sodir bo'layotganligi sir emas. Mas holda rul boshqaruviga o'tirish, tezlik, yo'l belgilariga amal qilmaslik yo'l transport hodisalarining asosiy omilidir. Murojaatimiz so'ngida yana bir biz amal qilishimiz zarur bo'lgan jihatga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Qariyb 1 yildan ziyod vaqt o'tsa hamki, dunyoda bo'lgani kabi mamlakatimizda ham karantin cheklovlari amalda bo'lib turibdi. So'nggi paytlarda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq vaziyat yomonlashganligi sababli joriy yilning 25-iyun hamda 6-iyul kunlarida O'zbekiston Respublikasiga koronavirus infeksiyasining kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan maxsus komissiyaning 69-chi, 74-chi, 77-chi sonli bayonida ko'rsatilgan qarorlarga asosan Farg'ona viloyatining barcha shahar tumanlarida viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ullaridan iborat tuzilgan guruhlar ishtirokida karantin reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Tadbirlar davomida asosiy e'tibor bozorlarda cheklovlarga rioya qilish, ko'ngilochar obyektlar, restoran, tungi klublar, diskoteka, karaoke, bilyard zallari, kompyuter o'yinlari markazlari hamda umumiy ovqatlanish obyektlari, kafe, oshxona, choyxonalarni 20:00 dan keyin ish vaqtini tugatilishini ta'minlashga qaratilmoqda. Tadbir boshidan buyon
169 ta holatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasi 2-qismi bilan korxona tashkilot va muassasalar rahbarlari, umumiy ovqatlanish joylari rahbarlari va boshqa yuridik shaxslarga nisbatan hamda 43 ming nafardan ziyod niqobsiz yurgan fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-modda 1-qismiga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Yuqoridagi o'tkazilayotgan tadbirlar faqatgina kimningdir javobgar qilib jarima undirish maqsadida emas, aksincha fuqarolarni sog'ligini xavf ostida qolishini oldini olish hamda viloyatimizda epidemiologik vaziyat barqarorligini saqlab qolish dolzarb vazifamiz ekanligini nazarda tutgan. Fuqarolarimizni esa yuqoridagi holatlarni inobatga olib, atrofida bo'layotgan har qanday voqea hodisaga befarq munosabatda bo'lmasliklarini so'rab qolamiz. Agarda huquqlaringiz poymol etilsa, jinoyat va huquqbuzarlik holatiga guvoh bo'lsangiz, darhol viloyat ichki ishlar boshqarmasining 102 tarmog'iga murojaat qilib xabar bering. Bu orqali siz o'z fuqarolik burchingizni bajargan bo'lasiz. Eng asosiysi, jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishda nafaqat ichki ishlar organlari xodimlari, qolaversa jamoatchilik e'tibori va jonkuyarligi ham juda muhim. Kuchlar birlashgan joydagina ijobiy natijalarga erishish oson bo'ladi. Biz esa profilaktika ogohlantiruv murojaatlarimizni har oy yakuni bo'yicha davom ettirib boramiz. Hurmatli fuqarolar, sizlarni hamisha ogoh va xushyor bo'lishga chorlab qolamiz. Salomat bo'ling. Qurilish faoliyati bilan shug'ullanuvchi mas'uliyat cheklangan jamiyatning rahbari va yurist konsultanti 4 nafar jinoiy sherigi bilan kelishgan holda boshqa bir qurilish firmasi boshlig'iga Mudofaa vazirligining Toshkent shahrida joylashgan harbiy qismlardan birida rejalashtirilgan 65 milliard so'mlik kapital ta'mirlash ishlarini olib berish evaziga shartnoma qiymatining